Tak dostlar, men bu kadrlarni bekorga qo'yib o'tayotganim yo'q. Buni men sizlarga hozir tushuntiraman. Bu narsa hozir Qozog'istonda bo'lyapti. Qozog'istonda bu narsalarni qo'yishimdan maqsad, men kecha kommentariyada prosta o'qib shokka tushib qoldim. Sababi O'zbekistonda ham xuddi mana shu ahvolga tushiramiz. O'zbekistonda ham shunday narsa qilish kerak degan bitta ikkita palatlar menga kommentariyada kimga paxta qo'yapsan deyapti. Men uyingda tinch o'tirgan farzandlaringga paxta qo'yapman. Uyingda tinch o'tirgan ota-onangga paxta qo'yapman. Uyingga tinch o'tirgan oilangga paxta qo'yapman. O'shalar tinch o'tirsin deb men mana bu narsaga qarshiligimni aytib o'tayapman. Lekin menga kommentariyada yozishdi do'stlar. Kommentariyada 2000 ga yaqin inson nidavolin. U bilmayman endi ular kimni zakas bilan yozyapti. Hozirda O'zbekistonda tinchligini ko'ra olmaydiganlar hali ham bor. Hali ham zakasga o'tirib provokatsiya qiladiganlar bor. Men sizlarni hammalaringni TikTokka mehmonga prямой efirga taklif qilaman. Так что hozir prямой efirda TikTokka o'tiribman. O'tib bemalol kuzatishlaring mumkin. Lekin aytib qo'yay, kimga paxta qo'ysam ham men O'zbekistonda tinchligini xohlayman. O'zbekiston vatanimiz tinchligini xohlayman. Bizlarning masjidlarimizda azonlarimiz aytilyapti, Allohga shukr. Maktabga, desatga farzandlarimiz boryapti. Allohga shukr, Allohga shukr. Insonlar bexavotir, daje mashinalarini qulflamaydi. O'zbekistonda mashinalarini qulflab ketishmaydi daje. Так что mana ko'rib qo'yinglar hozirgi ahvolni qanaqaligini. Mana sizlarga qisqacha mana video. Mana bu bardakni qaranglar. Bu yerda necha kishi o'lib ketyapti? Kim qayerga, kimni farzandi o'lyapti? Kimni ota-onasi qaysi ahvolda? Qaysi produktovinni magazin ishlayapti? Kimga gaz bor, kimga svet bor? Hozirda do'stlar, vapshi ne interesna. Xalq ko'chada yuribdi. Men O'zbekistonda, men emas, biz O'zbekistonda bu holat bo'lmasligi kerak. Hech qachon. Так что, do'stlar, bilmadim, endigi efirimda kim qanaqa kommentariya yozadi, o'zlaring bilasizlar. Bu bo'layotgan voqealarni do'stlar internetda ko'rayotgan bo'lsalaring kerak. Qozog'istonda xalq ko'tarilib, butun davlatni avdar to'ntar qilyapti. Sabab nima desalaring, da o'sha gaz, produktlar, svet, benzinlar narxi ko'tarilib ketganligidan. Lekin bugun meni achchig'im chiqib, bu efirni qilayotganligimdan sabab o'sha videolarda taglarida o'zimizni o'zbeklar biz ham shunday ko'tarilishimiz kerak. Ostun-ustun qilishimiz kerak degan provokator ifloslarni gapi meni achchig'imga chiqardi. Ya'ni bular har bitta videoda kirib o'zbeklarda qayrab kommentariya yozyapti. Endi tasavvur qilamiz, eski tarixga qaytadigan bo'lsak, har bitta ostun-ustun bo'lgan davlatni kimlar kelib egallagani, qaysi yurtlardan kelib turib egalik qilib, o'zini odamini qo'yib, upravlat qilayotganligini va xalq o'sha avdor to'ntordan keyin qanchalikka pushaymon yeganligini bilsalaring kerak. Endi do'stlar, bizlarni qornimiz och bo'lsa ham, to'q bo'lsa ham, davlatimiz tinch. Allohga shukr. Bizni go'daklarimiz, bizni farzandlarimiz maktabga, desatlarga, sadiklarga spokoyno borib kelyapti. Spokoyno. Allohga shukr. Pastdagi, o'rtadagi tabaqalarni bilmadim-u, lekin bizlarda eng главный boshimizda turgan o'zimizni prezidentimiz bilasizlar qanchalik yaxshiligini xalq deb xalqni o'ylab xalq uchun yonib kuyishni ko'rgan bo'lsalaring kerak. Do'stlar, bekorga bu prezidentni tanlaganimiz yo'q bizlar ham. Shu uchun eslaringdan chiqarmanglar. Har bitta o'sha bizda ham mana shunday janjal bo'lish kerak, ariqlarimizdan qon oqish kerak degan ifloslarni kommentariyasiga o'zlaring javob berib qo'yinglar. Do'stlar, yana bitta narsa esdan chiqibdi. Qilichbekni kanalida katta konkurs o'tyapti. Do'stlar,
bitta Captiva, ikkita Spark qo'yilgan. Ekrandagi nomerlarga bemalol 1000 rubl O'zbekistondan 1000 rubl va O'zbek kartalariga 150 000 so'mdan taylab o'rtadagi Telegramga yuborishlaring mumkin. Oz qoldi, shoshilamiz. Bizni aka-ukalarimiz bekorga spokoyni Rossiyada, Turkiyada yoki Amerika yoki boshqa davlatlarda spokoyni yurgani yo'q. Chunki farzandlari, oilasi, ota-onalari tinch mamlakatga yashayapti. Tinch mamlakatga. Endi kelinga men tushuntirib beraman. Nima uchun bu yerda provokatsiya bo'lyapti? Bu o'sha Qozog'istonda bo'layotgan voqeada provokatsiya bo'lyapti degan gapimga men tushuntirib beraman. Sabab bular gazni qimmat, benzinni qimmat, produktlar qimmat deyishdi. Lekin bu narsalar avtomatikki bularni o'zi xalqning tinchi uchun, mana shu davlat tinch bo'lishi uchun bular narxni tushirib qo'yishgan. Narx tushganligi bilan seravno xalq ko'chada chiqyapti. Xalq deganim ba'zi bir provokatorlar xalqni tashqariga, ya'ni ko'chada plochtlarga olib chiqib, militsiyalar bilan, sotrudniklar bilan, har xil insonlar bilan janjallar bo'lib yotibdi do'stlar. Eslaringdan chiqarmanglar. Bizlarda ham bunaqangi provokatsiya qilib, boshqa davlatlarda o'tirib o'tirib, O'zbekistonda ostim ustun qilaman deydiganlar bo'lib yotibdi. Bekorga, bejizga bizlar internetga chiqib, hammasini ko'tini, betini, hamma yerini ochib, asl maqsadlarini ko'rsatib kelayotganligimiz emas. Bekorga emas. Allohga shukr, men o'zimni oilamdan boshlaydigan bo'lsam, men xohlagan davlatimga, xohlagan muddatgacha keta olaman. Sababi oilam tinch, vatan tinch, mahalla tinch. Vot. Shuning uchun do'stlar, qaysidir O'zbekistonda ham bor bu narsa. O'zbekistonda qayerdadir padariga nalat bir narsani narxini ko'tarib yuboradi, korrupsiya qiladi, qayergadir poraxo'rlik qilyapti. Bu narsalarni chiqarib bizlar ko'rsatyapmiz. Qamaladigani qamalib, ishdan ketadigani ishdan ketib yotibdi. Takisto do'stlar, haqiqat bor. Yo'q deb o'ylamanglar. Qayerlargadir pana-panalarda, tor ko'chalarda haqiqat nos chakib yurgani yo'q. Chiqaryapmiz, ko'rsatyapmiz. Shuning uchun iltimos, mana shu kommentariyada yozayotgan aka-ukalarimiz imni provokatorlik qilib, o'zbek tilida yozayotgan kommentariyalarda o'zlaring atvet berib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Tinchlik bo'lsin vatanda. Qolgani yerunda. Bosh omon bo'lsa, do'ppi topiladi. Qorin och bo'lsa ham bizlarga tinchlik kerak. Bo'l, boshqa gapim yo'q. Hammaga rahmat, umrlaring uzoq bo'lsin. Gumillab qarsillab yuringlar. Olg'a o'zbegim, bizda vatanda faqat tinchlik yangraydi. Faqat tinchlik. Boshqasi bekor. Tinchlik bor yerda baraka bor. Tinchlik bor yerda halollik bor. Tinchlik bor yerda siz farzandlaringizni o'ynatib kuldirib yura olasiz. Allohimga shukr, tinchlik bor yerda bizlarda azonlar yangrayapti. Qozog'istonning bir qancha shaharlarida norozilik namoyishlari bo'lib o'tayotgan bir paytda Olmaota ko'chalarida tartibsizliklar avj oldi. Ozodlik radiosi muxbirlari ayni damda bosh maydonda politsiyaning namoyishchilar bilan to'qnashuviga guvoh bo'ldi. Politsiyachilar qorali kiyimida va raqamsiz mashinalarda bo'lgan. Shaharda shovqinli granatalar va otishmalar ovozi hamon eshitilib turibdi. Politsiya sergak holatda, shahar ma'muriyati binosi namoyishchilar nazoratida, bino alanga ichida. Mazkur bino milliy ahamiyatga ega binolar rasmiy ro'yxatida. Hozir u yonmoqda. Hukmron Nuratan partiyasi ofisidagi yong'inga kelsak, bu haqiqatdan ham o't qo'yilgan. Hokimiyatning ma'lum qilishicha, bir nechta sog'liqni saqlash muassasalariga zarar yetgan. Что пострадали несколько объектов здравоохранения. Namoyishlar 3 kun avval Qozog'iston g'arbida yonilg'i narxi keskin oshgandan so'ng tinch ko'rinishda boshlangan edi. Aring chetvaring kelib o'tiramiz. Ammo korrupsiya, ishsizlik va maoshlarning pastligi kabi uzoq vaqtdan beri davom etayotgan muammolar norozilik to'lqinining tez tarqalishiga sabab bo'ldi.
Потому что распределительная экономика работала только на номенклатуру, на себя. Ma'muriy buyruqbozlikka asoslangan iqtisodiyot faqat amaldorlarni ta'minlab kelgan. Toza ichimlik suvi ta'minoti yoki yo'llarni ta'mirlash kabi davlat tomonidan moliyalashtiriladigan dasturlar faqat turli elita guruhlarga pul o'tkazish uchun mo'ljallangan edi. Ko'p hududlarda odamlar toza ichimlik suvi yoki biron bir ijtimoiy imtiyoz ko'rmadi. Hokimiyatning ijtimoiy siyosatiga xalqning ishonchi yo'q. Bu yerda faqat ish haqi ozligiga yoki ishsizlik nafaqalarining pastligiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Aksariyat qozoqlar yetakchilarining boy turmush tarzidan xabardor. O'tgan yil Ozodlik radiosi sobiq prezident Nursulton Nazarboyev va uning oilasining offshore mulkini hujjatlashtirgan edi. Nazarboyev hokimiyatni tark etgandan keyin parda ortida turdi. 5-yanvar kuni amaldagi prezident Qosim-Jomart Toqayev uni vakolatidan mahrum qildi. O'tgan oqshom Toqayev televideniye orqali chiqish qildi. Fuqarolik va harbiy idoralarga hujum qilish chaqiruvlari mutlaqo noqonuniydir. Bu jazoga tortiladigan jinoyat, hokimiyat ag'darilmaydi. За которым может последовать наказание. Власть не падёт. Маңғыстау облысы менен Алматы қаласына Намойишлар Ақтау, Жаңаөзен ва Орал кабы бошқа шаҳарларда ҳам бўлиб ўтган. Бу ерда ўнлаб одамлар ҳибсга олингани хабар қилинган. Мамлакатнинг бир қанча жойларида аскарлар ва полиция taraflarini almashtirgani yoki asirga olingani haqida xabarlar tarqaldi. Internetga cheklovlar o'rnatildi. Messenjerlar faoliyati to'xtatilgan. Namoyishlar davom etar ekan Toqayev hukumat iste'fosini qabul qildi va favqulodda holat e'lon qildi.